Assalomu alaykum. Islom ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, mana bugun xudo xolasa yana bir darvozamizni sinovga qildik. Bu darvozamizni Andijonga o'rnatdik. Mana darvozamiz holatini ko'rib turasizlar. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom ustoz sizlarning xizmatlaringizda. Endi sizlardan iltimos qilamiz, juda ko'pchilik videolarimizni like bosmasdan, podpiska tugmasini bosmasdan kuzatib boryapti. Sizlardan iltimos qilamiz, ishlarimizni rivojlanish uchun, videolarimiz keng tarqalish uchun bitta like bosib qo'yasizlar. Kanalimizga yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan keyingi videolarimizni va yangi dizayndagi darvozalarimizni bir ochdan ko'rib o'tasizlar. Endi bu darvozamiz sizlarga ma'lumot qilib beradigan bo'lsam, hurmatli obunachilar, darvozamiz razmeri katta darvozamizda eniga 3.20, bo'yiga 3.5 metr bo'ldi. Kichkina eshigimizniki eniga 1.10, bo'yiga 3.5 metr bo'ldi. Ochiladigan joyi 280 bo'ldi. Mana darvozamiz holatini ko'rib turasizlar. Bu darvozamizning nomi yong'oqli darvoza deyiladi, chunki shunaqa kichkina-kichkina mayda-mayda yong'oqchalar ko'p ishlatilgani uchun shunaqangi deyiladi. Yarim ikki qavatli darvozamiz, hurmatli obunachilar. Darvozalarimiz xudo xolasa garantiyali, ishlarimizga javob beramiz. Mana listlarimiz 1.8 2 qavatli, mana gullar ham qo'yilgan, ko'ryapsizlar. 2-2 chaspaylar tosh gullar, mana holati. Darvozamiz ko'rib tursizlar, ozgina yomg'ir yog'ib chang bo'lib qoldi. Stoykalarimiz 8x8. 8x8 deyman, 10x5 shivillar bo'ldi. Stoykamiz choklarni ham yopib berdik. Profillarimiz 6x1.5 stena, listlarimiz 1.8lik. Mana holatini ko'rib tursizlar. Eshigimiz Islom usta uz kanalda telefon qilganlarga zubr zamok bonus. Mana holatini ko'rib tursizlar eshiklarimiz ham. Eshigimiz stoykalari 10x5 bo'ldi. Tepalarini, setkalarini o'zlari idea kirgizishib, mana shunaqangi qilib bering bizni darvozamiz tepasini deyishgani uchun haligi gullarni, lazerlislarni o'rniga mana shunaqangi qilib chiqarib berdik. Mana holatini ko'rib turasizlar darvozamizni. Bu darvozamiz endi puliga keladigan bo'lsak, darvozamizni 1 kvadrat metri 1.300.000 so'mdan olib kelib o'rnatdik. 17 million so'mga, o'xshi summasi 17 million bo'ldi. Juda ko'pchilik o'sha pulini gapirmay ketyapsizlar, boshqa qilyapsizlar, mana aytib qo'yyapmiz. Mana shu joylar to'liq 2 qavatli, bu joylar 1 qavatli. Zamoklarimiz ochilib yopilishlari darang-durun qilmaydi. Orqa holatlarini ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam, mana orqasi zamokimiz. Orqa holati ham juda ham chiroyli, skromniy. 2 qavatli bo'lgani uchun orqasi ham silliq va tekis chiqqan. Hozir o'rtalarini sentr zamok qilib berding, mana tepa bas bittada ochiladi, yopiladi. Ochilgan holatini ham bitta ko'rsating mana. Mana ochib qo'ydim darvozani. Darvozamiz toshni uruvenga o'rnashdi. Uruvenga o'rnashgani hisobiga ochgan joyda qoladi darvoza. Bitta yopmani ko'rsatamiz. Tepa pas bittada ochiladi va yopiladi. Mana bu tashqaridan qo'yilgan sababi yog'lab netib ishlatgani udumliroq bo'ladi. Shuning uchun tashqaridan qo'yib beryapmiz. Orqadagi sentr zamok. Mana hurmatli obunachilar, ma'lumotlar yetarli bo'lmagan bo'lsa, ekrandagi nomerlarda Telegram, WhatsApp bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Safarda yurganlarga ham internet orqali bog'lanib tushuntirib beramiz. Darvozamizni hurmatli obunachilar, O'zbekiston bo'ylab dostavkamiz bor, voha tomonlarga kelishilgan holda darvozamizni dostavka qilib beryapmiz. O'xshi summasi 17 million bo'ldi.